Assalomu alaykum. Madaniyatimiz san'ati Timuriylar davri tarixi bilan qiziquvchi azizlar. Bugun men sizlarga kecha Amerikadan kelgan xushxabarni aytmoqchiman. Amerikalik olimlar yig'ilib Shahzoda Boysunqur ungacha va undan keyin Timuriylar qo'llasmalari munosabati bilan konferensiya o'tkazishgan. Bu simpozium ham deyish mumkin. Simpozium endi g'arbdagi olimlar hamma bizni qo'llasmalari tili forschada bo'lgani uchun Farsiy qo'llasmalar uyushmasi, farsli qo'llasmalar uyushmasini o'rganadigan tashkilot Boysunqur Timuriy shahzodani kutubxonasida tayyorlangan birinchi qo'llasmani 600 yilligi munosabati bilan bu yerda Boysunqurda hayot yillarini ko'rsatyapti. 1399-1433 vafot etgan Hirotda. Nimani simpozium nomi Shahzoda Boysunqur avval va undan keyin Timuriylar qo'llasmalari munosabati bilan deb 2 kunlik simpozium o'tkazgan. Bu simpozium 5-6 noyabr 2021 yili bo'lgan va bu yerda hammani Princeton institutida hammani qabul qilgan. Boysunqur homiy sifatida mashhur bo'lgan qo'llasmalar ishlab chiqarish uchun va u juda ham uni davrida bu san'at yuksak rivojlangan, lekin bunda o'zi homiy ham ilmiy ishlar bilan shug'ullangan. U ham rahbarlik qilardi, ham matnlarni tekshirgan, bir necha sohalarda muvaffaqiyatli faoliyat olib borilgan yirik tarixchi va boshqa sohalardan faoliyat ko'rsatgan. Bu simpozium bir nechta soha olimlarini, xalqaro mutaxassislarni yig'ib, mana shu sohalar bo'yicha bilimni oshirishga va homiylik qilishga nima qilgan. Bu yerda Shahzoda amalga oshirilgan ishlar estetik tomoni hamda ana shu jaloiriylar davrini davom ettirilgani hamda u yerda yaratilgan asarlar to'g'risida gapirildi dedi. Keyin mana shu simpozium programmasi ham ilova qilingan ekan. Endi mana bu programmani boshida bu yerda rangli kelgan Boysunqur davridagi qo'llasmani ulug'lik sarlavhasi nimasi mana 5-6 noyabr 2021 yil mana shu fors qo'llasmalarini o'rganish tashkilotini simpoziumi deyilgan. Bu yerda sponsor Sabina Schmidtke bo'lgan. Bu tadqiq Advanced Study Institute'da hamda onlayn via Zoom orqali qilingan. Simpozium programmasi shunaqa juma kuni 5 noyabrda ochilishi Sabina Schmidtke bu tarixiy tadqiqotlar maktabidan Shiva Mihan bu ham tarixiy tadqiqotlar maktabidan. Keyin endi birinchi qismida Barbara Brent olib borgan birinchi ma'ruza Bernard Oken Amerikaning Chicago Kairdagi Amerika universitetidan Boysunqur va
Sen kitap yaratış sanatiga homiylik deb nomlangan. Keyin Robert Hillenbrand Edinburgh Universiteti bu Shotlandiyadan The Nature of Chinese Connection in Bison Kur's Painting. Bu Bison Kur davridagi rasmlarda tabiatni tasvirlashdagi Xitoy ta'siri deb tarjima qilish mumkinki, Maria Saptelni Toronto Universiteti Kanada'dan yirik olma Alisher Navoiyni ijodini ham o'rgangan. Bison Kur Mirza sekretori Secretorier Pseudo Aristotelian Mirror for Prince from a Timurid Atelier. Bu bir Bayson Kur Mirzaga bilan bog'liq bo'lgan bir oyna to'g'risida shu Timuriylar ustaxonasida yaratilgan. Keyin endi shu birinchi kunning ikkinchi qismida Shiva Mihan bu nimani olib borgan. Kellya Jackson Oxford Universitetidan Illumination of Late Medieval Baghdad. Bag'doddagi so'nggi zinatlangan qo'lyozmalar to'g'risida Forerunner the Bison Kur's Art of the Book. Endi Bison Kur davridagi kitob san'atini ildizlari, sarchashmalari deyish mumkin. Keyin Ilse Stunke bu Ludwig Maximilian University Munich Germaniyadan, Münchendan Gifted Ordered or Stolen. Sovg'a qilingan edi, buyurilgan edi yo o'g'irlangan edi. Bayson Kurni Sheroz antologiyasi majmuasi to'g'risida ma'ruza. Keyin oxirgisi Ali Shapuran University of St. Andrews Universitetidan The Preparation of the New Text Editions in Bison Kur's Library. Bison Kur kutubxonasini nimalarini yangi matnini tayyorlash bo'yicha. Keyin shanba kuni 6 noyabrda birinchi qismida Bernard O'Kane olib borgan, bu yerda Shiva Mihan ma'ruza qilgan Bison Kur'ni risolasi şu bu qo'lyozmani elektron variantini tayyorlash to'g'risida. Keyin Simon Rettig Smithsonian National Museum of Asian Art bu AQSh nimasidan made at the request of Bison Kur. Bison Kur iltimosi bilan yaratilganmi? Exploring the Timurid Interventions in the Freer Khosrova Shirin. Bu yerda Freer galereyadagi Khosrova Shirin qo'lyozmasi to'g'risida gap ketyapti. U Bayson Kur tomonidan buyurilganmini degan. Keyin Moya Carey Chester Bitty bu Irlandiyadagi kutubxona vakili. Beatrice Bison Kur Cult Status and the Bibliophile Ideal in the Early 20th Century Art Market. Bison Kur bilan bog'liq uni shaxsi va kutubxona sohasidagi idealligi va 20-chi asrdagi san'at bozoridagi holat to'g'risida gapirilgan. Endi kunning ikkinchi ana shu simpoziumning ikkinchi qismida Beatrice Mans olib borgan Tufts universitetidan bu yirik timurshunos bu yerda Francis Richard Fransiya milliy kutubxonasidan yirik fransuz olimi Books Bearing the Seal of Shahrukh and Relationship Between Shahrukh's Library and Bison Kur's Library.
Bir de Shohrux Mirzo'ning muhrlari mavjud qo'lyozmalar ve Shohruxning kutubxonasi ve Baysunqur kutubxonasi munosabatlari to'g'risida Francis Richard ma'ruza qilgan. Keyin Sunil Sharma Boston Universitetidan The Early Transmission History of Amir Khusrow's Historical Masnavis. Bu Amir Khusrow'ning tarixiy masnavilari eng avval qilingan qo'lyozmasi tarixi. Keyin Matthew Melvin Kushki, University of South Carolina, Amerika'dan An Occult Correspondence, Ibn Turkas Letter to Baysunqur. Bir de Baysunqurga yazılgan bitta xat to'g'risida ma'ruza qilingandi ve shu bilan tugallangan umuman Baysunqur Mirzo to'g'risida Amerika'da Princeton Universitetida o'tkazilgan simpozium juda mazmunli bo'lgan deb o'ylayman. Bu yerda mana yirik olimlar Saptelni, Francis Richard, boshqalar qatnashgan. Bu yerda biz ham mana shu Baysunqur Mirzo'ni faoliyatini jiddiyroq o'rganishimiz kerakligini ko'rsatib, e'tiborlaringizga rahmat, salomat bo'linglar.